Qurbonlikka qo'chqor so'rayotgan aka ukalarimizga qo'chqorlar bor, yiriklardan, sifati zo'rlardan kelgan ekan. Assalomu alaykum, Sarvis kanali obunachilarimizni qo'llab-quvvatlab like bosib turuvchi aka ukalar. Sizlar uchun qo'chqorlarni yiriklardan, sifati zo'rlardan kelgan ekan. Biz bugun Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumani O'ptimchilar qishlog'i, Saroy qishlog'ida Jumanazar akamizni qo'ralaridamiz akalar. Like bosib qo'llab-quvvatlab turasizlar. 3 partiya qo'y qo'yib beramiz. Sifatlilardan, zo'rlardan, arzonlardan bo'ladi xudo xolasa. Hammasi qo'chqor. Sizlar uchun mana videoni boshladik bo'lmasa. Like bosib qo'llab-quvvatlab turasizlar. Assalomu alaykum. Jumanazar aka, sevsiz charchamang. Yaxshimi? Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Bittadan laykni bosib, chiroyli kommentariyaga yozib turinglar. Obuna bo'lmaganlar obuna bo'lib ko'ringlar. Arzon arzon birinchidan bo'lib ko'rasizlar. Like bosib qo'llab-quvvatlab turaverasizlar akalar. Qo'chqorlarni qarang, hammasi sifati zo'r. Mana buni qarang, sarig'li. Вообще, xudo xolasa boqsangiz, mana shu bittasi zotga ham tushaveradigan o'sha zo'ridan ekan. Hammasi tik dumba, unaqa shalpa dumba osilib ketganlari yo'q. Hammasi zo'r ekan xullas. Qurbonlikkacha tayyor bo'ladi. Hozir ham o'zi вес i ham zo'r, semiz. Hozir ham so'ysa bo'ladigan varianti, lekin qurbonlikkacha boqsangiz, yirik qilib, katta qo'chqor qilib so'yasiz xudo xolasa. Soni 5 ta ekan aka bularni. 5 dona, ozgina, ozgina. 5 tani olishsa qayergacha доставка qilib berasiz? Toshkentgacha qilib beraman. 5 tani ham Toshkentgacha доставка si tekin kirib boradi, ha? Tekin kirib boradi. Asli O'zbekiston bo'ylab доставка si bor, faqat kelishilgan holda. Undan u yog'iga ham qimmat tushib ketmaydi-ya, Toshkentdan u yog'iga ham asli xudo xolasa. Доставка kelishilgan asosda qilib berilaveradi. Доставка qilib berilaveradi akalar. Aloqaga chiqarasizlar. 5 donani yosh oylik qanaqa bo'ladi? 11 oylikka olishaversin. Tish buzmagan. Yo'q. Tish buzmagan. Yaqin. 11 oylik, tish buzishga yaqin, xudo xolasa. Qurbonlikkacha tish buzib qoladi-ya, xudo xolasa. Ha, tishini chiqaradi. Ungacha bir oy abag'ida chiqaradi. Bir oy avvalida tish buzadigan variantlardan so'ragan aka ukalarimizga mana yemini yeb turgan, xudo xolasa yana boqib, yemlab, qurbonlikda o'sha katta qilib so'yadigan aka ukalarimizga mana bo'ladi. Bo'ylari necha chiqadi? 80 ga chiqadi, olashaveradi. 80 ga ya, bo'ylari 80. Yedish sinov bor aka. Bir hafta borgandan keyin bir hafta sinab olishaveradi. Borgandan keyin bir hafta bemalol sinab olasizlar xudo xolasa. Somon beryapman, somonni ham yeyapti. Somonni ham bemalol yeyapti, ha? Somonni ham yeb turibdi. Sifati zo'r ekan. Narx qimmat emasmi axir? Qo'lni beringchi. Voy, endi biz sariq ekan deb 6 million, 5,5 million emas. Qani bitta chiroyli qilib 5 milliondan bersa mana ketdi. 5 milliondan kam bor. Kami bor. Xayrisini qilib beriladi bo'pti mana. Xayrisini biroq aytib ketaylik aka. Bo'pti, 49 dan ketdi mana. Yo'q, yana tushunchi. Chiroyli qilib aka. Like bosib поддержка qilib turishadi. Ha, поддержка qilib turishadi. Misol uchun sariq qo'y deb 6 million deb olgan. Gap yo'q. Yashang, rahmat. Misol uchun nasllikka ham emas. Nasllikka deb olsa ham chiqaveradi. Nasllikka ham yuraveradi. Lekin go'shti yog'iga to'g'ri keladigan qilib berasiz. Go'sht yo'nalishida olib kelinadi, go'sht yo'nalishida sotiladi. Misol uchun nasllik aka mana qo'yim, nasllik aka mana qo'yim, nasllikka zo'r tushadi deb turib, quloqlari mana bundaqa deb turib, ajratib qo'yib chiqargan yo'qmi? Shunaqa. Endi to'g'risi gapda. Bo'pti aka, ko'p emas. 100 ming tushib berasiz. Ketdimi? Bo'ladi unda. 48 dan. Ketaveradimi? O'ylanmang. Yo'q, o'ylanish emas. Bo'pti, bir joyga olsa 48 dan telefon qilishsa, Kami bor. Kam emas, xayriga o'tib beraman. Tanlashadigan bo'lsa, ikkita, uchta oladigan bor, tanlab oladigan. Hop. Ularga pulisi bor. Barakasini bersin, gap yo'q. Xudo xolasa 48 dan hammasini olganga xudo xolasa xayrini qilib berasiz, 5 tani olishsa. 5 tani olsa xayrisini qilib beraman. Gap yo'q. 5 tani olganga yana xayri bor akalar. Bitta-bitta olishsa qancha pulisi? 100 mingdan qo'shib yuborishaveradi. 100 ming pulisi bor, ha? Ha, 100 Donaboyga 100 ming pulisi bor. Lekin tavsiya qilaman, ulgurib qolasizlar. Qurbonlikka ham, to'yga ozgina boqsangiz ham to'yga ham bemalol bo'ladigan variantlari. Hammasi sifati zo'r, kelishgan. Aloqaga chiqarasizlar, keyingi partiyaga navbat beramiz. Keyingi partiyamizda ham akalar sifati zo'rlar xudo xolasa. Ular ham qurbonlikka ham tayyor bo'ladi. Boqasiz xudo xolasa foydani ustidasiz. Hammasi yemga tayyor, yemini yeb turgan variantlari. Soni 6 dona, ozgina, sozgina. Buni ham yedishsiga sinov bor aka. Bir haftasini. Gaplashamiz borgandan keyin. Bir hafta yedishsiga sinov bor akalar. Olasiz, xudo xolasa foyda qilasiz inshaalloh. Yaxshilab boqish kerak faqat. Bularda soni 6 ta, ozgina sozgina 6 tani bir joyga olsa доставка si qayergacha bo'ladi aka? Доставка simi? Mhm. Lekin Toshkentga ketaveradi. Toshkentgacha ketaveradi. 6 donani ham olasiz, xudo xolasa Toshkentgacha бесплатно kirib boradi. Bozorga borib, loy kechib, qiynalib yurgandan tayyor mana sizga uyingizga kirib boradi. Telefon qilasiz, uyingizga olib borib berishadi. Tezroq aloqaga chiqaverasiz. Yosh oylik qanaqa aka bo'ladi? Yosh oyligimi 11 oylikka olishaveradi. 11 oylik. Bu ham tish buzmagan ekan demak. Yo'q, tish buzmagan. 11 oylik atrofida tish buzmagan qo'chqorlar. Xo'p, bo'ylarichi bo'yi 12 ham 80. 80 plyusda xudo xolasa, ha aka. 80 ga olishaversin. 80 ga ketaveradi. Uni ham vaqt cho'zmaylikda narxini aytib qo'ya olaylik. Narximi? Aha. O'sha sariqlar bilan bir xilda. Yo'q. U sariqlar qimmatroq edi. Yo'q, qimmatroq emas. O'zi bularni Bundan. balandroq qo'yaman deb bularni o'zi 48 dan mo'ljallagandik. Shuning uchun 48 dan berishsin. Bularga ham mayli xayri bor, bularga ham xayri bor. Buni 48 dan kami bor. Kamini aytib ketaylik aka. Voy. Misol uchun sariq O'ylanmang, o'ylamang, qarang. Bularda Aka, yengil qo'yib berdi. Bularda ham yengil qo'yib beryapti. Kanalimiz rivoji uchun 100 mingdan tushib berasiz bundan ham. Undan ham 100 ming tushdik, bundan ham 100 ming tushib berasiz. Ketdimi? Bo'ldi mana. Barakasini bersin, gap yo'q. 47dan bir joyga. 47 dan akalar 4 million 700 ming so'mdan ular ham o'sha hozirgi sariqlardan qolishmaydi. Bo'yvasi ham bir xil o'shalar bilan kelishgan dumba Ajratib qo'yilgan holat, sariq qora qilib ajratib qo'yilgan holat. Dumba разрез lari ham zo'r ekan lekin. Ha, ikkovini olaman desa, misol uchun 10 tasini olaman, bitta qoradan chiqarib ber, ya sariqdan chiqarib berib 10 tasini jo'natgin desa, jo'natilaveradi. Gap yo'q. 10 tani ham Xudo xolasa 10 ta olishsa xayrini zo'r qilib berasiz. Xayrini qilib beraman. Gap yo'q. Aloqaga chiqaverasizlar. Ular ham zo'r qo'yiladi. Videoda yaxshi ko'rinmagan bo'lsa telefon qilasizlar, videosini ham tashlab berishaveradi. Aka, soat 12 da telefon qilishsa ham olaverasizmi? Mabodo Kechasimi? Ha. Ha, telefon qilishaversin. Ishingiz shu-yu baribir, to'g'rimi? Ha, ishimiz shu. Telefon qilsa, telefonga javob beriladi. Xijolat qilmasdan telefon qilaverasizlar, 24 soat aloqadamiz. Bo'lmasa keyingi partiyaga navbat beramiz. Keyingi partiyamizga ham akalar gerdayib turganidan kallasini ko'tarib turgan sifati zo'rlar ekan bular ham. O'sha hozirgilardan qolishmas ekan aka bular ham. Yo'q, qolishmaydi. Akalar, tavsiya qilaman. Ulgurib qolasizlar, puli вообще yengil bo'ladi ya xudo xolasa buni. Xohlasa imkoniyati boricha yengilroq qo'yib beriladi, yengil qo'yib beriladi. Soni 5 dona, ozgina ozgina 5 donani Toshkentgacha kirib boraveradimi? Ha, Toshkentgacha kirib boraveradi. Бесплатно. Бесплатно Toshkentgacha kirib boradi, undan u yog'iga kelishilgan holda aloqaga chiqaverasizlar akalar. Buni hop, yosh oyligi qanaqa aka? Bunikimi? Buniki ham 11 oylik. 11 oylik atrofida. Ha, olishaversin. Buni to'g'risini aytish kerak. Ularga qaraganda ozgina badani ochroq. Ha, Ko'p emas, ozgina. Ozgina. Bo'ylarichi, bo'ylari? Bo'ylari 80. Bu ham 80. Gap yo'q. Плюс минус ga olishsin buni. Boqma variant ekan-da bu, ha. Ha. Hop, qolayotgani menimcha narxida qolyapti. Hamma narsasini aytdik. Yedishsiga sinovi ham bor, ha? Ha, bir hafta xotirjam borgandan keyin 7 kun 7 xil ovqat berishsa. Yemasa, ichmasa o'zimizga mana. Xo'p, buni narximi? 4 Qulay million qilib 4 million 600 mingdan bir joyga olish olsin mana. Kami bor. 100 mingdan tushirib qo'yib gapirdi. Kami bor. Yana 100 ming. Bo'ldi, telefon qilsa. Barakasini bersin. Akalar, 4,5 4,5 bo'lib ketdi, 4,5. 4,5 dan xayrisiga o'tib beraman yana. Yana xayri bor. Telefon qilib, mana shu qo'yimni jo'natgan xayriga qancha o'tib berasan desa, chiroyli qilib o'tib beraman. Hammasini olishsa. Hammasini olishsa. Gap yo'q. Aloqaga chiqaverasizlar akalar. 4 million 500 ming so'mdan bo'lib ketdi. Распродажа deydi-yu. Распродажа bo'lib ketdi. Tezroq aloqaga chiqing, sotilib ketib qoladi. Bunaqa qo'chqorlar hech qayerda qolmaydi. Sotilib ketib qolsa, sotilgan qo'yni chiqarma unaqa bunaqa deb kommentda yozib yurmang. O'shaning uchun сразу ko'rdingizmi? Telefonga shoshiling, telefon qiling. Bo'lmasa videolarimizni yakunlaymiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Like bosib qo'llab-quvvatlab turasizlar. Sizlar uchun arzonlardan, sifati zo'rlardan. Misol uchun, ha, xotirjam telefon qilishi olsin. Misol uchun bugun sotib oldimmi, ertaga yana keladi buni. Yana kelaveradi, ya? Kelaveradi. Gap yo'q. Ertaga o'zi yana ertaga emas, indinga dushanba kuni ertalabki yangi partiyasi keladi bularda. Xotirjam bunaqa qilishi olsin. Qaysi payt ko'rishsa ham telefon qilishi olsin. Pensiyadagi hoji ota, hoji onalarimiz ham pullarni yig'ib qo'chqor olaman yo sovliq olaman yo boshqa deyishsa, bemalol Jumanazar akamga telefon qilib, shunaqa menga ajratib, tanlab olib qo'ying. Pul yig'yapman deb qo'ysalaring ham xudo xolasa ajratib olib qo'yaveradilar. O'shaning uchun aloqaga chiqarasizlar. Bo'lmasa videolarda yakunladik. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Like bosib qo'llab-quvvatlab turasizlar. Sizlar uchun arzonlardan chiqarib boramiz. Qanaqasidan chiqaraylik? Kommentga yozib keting o'shani.